Assalomu alaykum, hurmatli O'ktam tog'a komandasi administratorlari, o'yin boshlovchilari, sizlarga katta rahmat. Mana 2 yil, 3 yildan beri shu O'ktam tog'a kanalida o'ynab kelaman. Pul yutuqlari bo'lganda 5 million, o'shanda yutuqlarni ham yutdik. Undan tashqari 500 dollar, 100 dollar, yo'q deganda, chiqmaganda 3000 rubl bepul bilet yutib turibmiz. Mana 6 noyabr kuni 1158 raqamiga 1000 dollar yutdim. 16, 19mi, 16 dekabrda 497 raqamiga 2000 dollar yutdim. Yaqinda 9 yanvar kuni ham 1989 raqamiga 1000 dollar yutdim. Sizlarga rahmat. Hammasini O'zbekiston desam, O'zbekiston kartaga, российский karta desam, российский kartaga tashlab beryapsizlar. Ishlaringizga omad. Shunday dollar yutuqlarni qo'yaveringizlar, biz biletni olib o'yin davom ettiraveraylik. O'yin ishonchli, hamma pullarni to'lig'icha olyapmiz. Ishlaringizga omad, e'tibor uchun rahmat.